Bugün mana shunday xavfli harakatlar bilan, hattoki o'z jonini xavf-xatarga qo'yib, internetda mashhurlikka erishmoqchi bo'lgan yoshlar uchrab turibdi, ming afsuski. Chilonzor tumani Bunyodkor shoh ko'chasida aynan mana shunday ko'rinishda salafan paketlarga o'ralgan holatda piyodalar o'tish yo'lagidan o'tmoqchi bo'lgan yoshlar yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan voqea joyida tezkorlik bilan qo'lga olindi. Men iltimos qilganman, shu shartni menga bergin deb. Bilardim. O'zi maqsad tanilishida shu orqali internetda chiqib ketishida yashilda tez o'tib olaman deb o'tirdim. Men video olib turganman boshdan oxirgacha. Keyin sirish pulni o'rab bo'lgandan keyin yerga yotgan, men orqasidan kamera olib kelganman. Keyin yo'l patrul xizmatiga kelgan. Sirichga o'ralib yotishim kerak, dumalab o'tishim kerak. O'zim Chilonzorda probka ko'p hozirda. O'ta olmaysan desam. Yo, o'tamiz qildi. Ya, bo'pti, xo'p dedim. O'tsang. Bu videoga olib turasiz, stretch o'ra beradi. Ha, bo'pti, xo'p dedim. Stretchga o'ra berdim. Mazkur holat ishtirokchilari 2004-yilda tug'ilgan 3 nafar yoshlar internetda mashhurlikka erishish uchun o'z hayotini xavf ostiga qo'yishadi. Ularning fikriga ko'ra, bu voqea ijtimoiy tarmoqlarda urfga kirgan shart buyurish natijasida sodir etilgan. Ya'ni biri boshqasiga odamlar va avtomashinalar gavjund bo'lgan joyda tana a'zolarini butunlay polietilen paket bilan o'ralgan holatda yerda dumalab yurish kerakligini buyurgan. Qilgan ishimdan jamiyat oldi, ota-onam oldi. Uzr so'rayman, boshqa hech qachon bunaqa ish qaytarmasligiga va'da beraman. Yashimdan afsusdaman, bosh takrorlanmaydi. Bu ish qaytib qo'yman, ota-onamni yuziga ham qaytib qarash uchun. Boshqa aholini, xalqni miyasini zaharlamaslik uchun bu ishni umuman qaytib qo'yman. Bu yigitlarning aqli xushi joyida 20 yoshda bo'lishlariga qaramasdan avtomashinalar serqatnov bo'lgan yo'lning o'rtasida ushbu harakatlarni sodir etishgan. Agar yo'l patrul xizmati xodimlari voqea joyiga vaqtida yetib kelishmaganida-chi, voqea afsuski boshqacha yakunlangan bo'lardi. Men bu o'tgan voqeani ko'rdim o'zim ham, qattiq pushaymonlandim. Bu voqea boshqa qaytarilmaydi. O'zim qattiq nazorat ostiga olaman. Bu qo'rqgan ishlarni inson o'zini xo'rlab, yerga yotib, bosh qilib, bu pasmotir yerga pul topishiman. Juda qarshiman, o'ziga ham tushuntirdim. Ota-onalarga ham aytaman, azgina nazorat qilmasa bo'lmayapti. Telefonda farzandlarimiz juda kuchli bizilib ketyapti. Shu jamiyatdan uzr so'raymiz, mana shunaqa ishlar bo'lganini hisobiga. Mazkur holat yuzasidan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-chi, 194-chi moddalariga binoan bayonnomalar rasmiylashtirilib, Chilonzor tuman sudiga yuborildi. Sud qaror qiladi. Huquqbuzarlar O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-chi moddasi va 194-chi moddasi birinchi qismida nazarda tutilgan huquqbuzarliklarni sodir etganlikda aybli deb topilsin. Ularga uzil-kesil har biriga 10 sutkadan ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin.